Bismillahirrahmanirrahim. Biz At qavminanki, yani Hud alayhissalamning qissini so'zlayotgan 9-temaga keldik. 9. İmanu Hudin. Hud alayhissalamning imoni. Valam tajid Adun javoban. At qavmi javob topolmay qoldi. Ya'ni javob bermay qoldi. Ular Hud alayhissalamga qanday javob berishni bilmadi. Lekin ular ojiz kelgan chaqda, ya'ni javob berishdan ojiz kelgan chaqda mundaq dedi: "Sana bizning ilohlarimiz g'azablanib, sening aqlingdan chatoq chiqdi." Ya'ni aqlinga bir kasal paydo bo'ldi. Aqliy jihatdan chatoq chiqib, aqliy jihatdan kasal bo'lib qolsa deyishdi. Ular yana vaqad waqa'a alayka wabalun min al-aliha. Sana bizning ilohlarimizning vabali yetdi dedi. Hud alayhissalam mundaq dedi: "Bu butlar bo'lsa toshlardan iborat. Hech kimga foyda yetkazolmaydi va ziyon yetkazolmaydi. Va bu butlar tosh so'zlamaydi, anglamaydi va qaramaydi, ko'rolmaydi. Bu butlar yaxshilik qilishga yoki yomonlik qilishga ega emas. Bu butlar hech kimga yaxshilik qilishga yoki yomonlik qilishga ega emas. Ya'ni hech kimga foyda yetkazolmaydi va ziyon yetkazolmaydi. Yaxshilik ham ega emas, yomonlik ham ega emas. Va innakum aydan la tamlikuna khayran va la sharra." Shundaqla sizlar yana bir yaxshilikqa yoki yomonlik ega emas. Sizlarning qo'linglarda emas yaxshilik, yomonlik. Sizlar menga foyda yetkazishga, manfaat yetkazishga yoki ziyon yetkazishga qodir emas. Men sizlarning ilohlaringizga iymon etmayman, ishonmayman va ulardan qo'rqmayman. Men sizlar shirik keltirayotgan narsalardan, shirik keltirayotgan ilohlaringizdan ado judoman dedi Hud alayhissalam. Men ham sizlardan qo'rqmayman. Sizlar hammanglar birlashib, menga suiqasd qilib beqinglar. Men Allohga, ya'ni Rabbim bo'lgan Allohga, sizlarning Rabbinglar bo'lgan, mening Rabbim bo'lgan Allohga tavakkul qildim. Barliq shay'i, barliq ish Allohning qo'l ilkida. Hatto daraxtning bir tal yupurmuqimi Allohning izni bilan tushdi. 10. Aynadu adin. At qavmining bashtonlik qilishi, sarkashlik qilishi. At qavmi mushu gaplarning hammasini angladi, lekin ular iymon etmadi. Ularga Hud alayhissalamning nasihati zoya ketdi. Ularga Hud alayhissalamning hikmati zoya ketdi. Ular: "Ey Hud, sening daliling yoki pakiting bo'lmasa" dedi. Va ular: "Ey Hud, bizningki ilgirki qadimki ilohlarimizni sening yangi so'zingni deb tark etmaymiz, tashlamaymiz. Ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan ilohlarni sening, ya'ni sendek bir odamning gapi bilan tark etamizmi? Abadan, hargiz undaq emas, mumkin bo'lmaydi" deydi. Va yana ular: "Ey Hud, sen bizning ilohlarımızga ishonmaysan, ularni qo'rqmaysan, ham bizmi shuningdek sening ilohingga iymon etmaymiz, uning azobidan qo'rqmaymiz" dedi. Na'zubillah. Biz sening ko'pincha azobni tilg'ayotganligingni anglayapmiz. "Ey Hud, bu azob qayerda, qachon keladi" deydi. Hud alayhissalam bo'lsa, buning ilmi Allohning huzurida. Allohlam biladi, men bilmayman g'aybni. Men faqat ochiq oshkora ogohlantiruvchiman dedi. At qavmi dedi: "Biz shu azobni saqlayapmiz. Biz shu azobni ko'rishga nihoyat ishtiyoq bog'ladik. Ko'ngimiz kelib ketdi" dedi. Hud alayhissalam ularning jur'atidan nihoyat hayron qoldi. Qap yurakligidan hayron qoldi. Hud alayhissalam ularning aqlsizligiga afsuslandi. 11. Azob. At qavmi har kuni yomg'irni kutatdi. Ya'ni qurg'oqchilik bo'lib, yomg'ir yog'magan bo'lg'achqa qachon yomg'ir yog'adiki deb mushtaq saqlaydi. Ular osmonga qaraydi va bir parchami bulut ko'maydi. Ularning yomg'irga ehtiyoji bor edi. Va kana lahum shawqun azimun ila al-matari. Shawqun degan ishtiyoq degan gap. Ya'ni ular yomg'ir yig'ishini nihoyat arzu qilgan edi. Bir kuni ular bir bulutni ko'rdi. Ular taraf qilib kelayotgan bir bulutni ko'rdi va nihoyat xush bo'ldi va tovlashdiki yomg'ir yog'adigan yomg'ir bulut ekan deb vaqirashdi. Kishilar xo'shalligidan usulga tushdi, usul o'ynab ketdi. Ba'zilarini chaqirib munda dedi: "Sahabatu matar" deb mushtaq vaqirashdi. Ya'ni yomg'ir bulut ekan, yomg'ir yog'adigan bo'ldi deb vaqirashdi. Walakinna Hudan fahima anna al-azaba qad jaa. Lekin Hud alayhissalam azobning yetib kelganligini tushundi. Hud alayhissalam ularga bu rahmat bulut emas, balki bu bir shamol, ya'ni qattiq alamlik azob bo'lgan bir shamol dedi. Va kana kazalika. Ya'ni Hud alayhissalam aytganda bo'ldi, nihoyat kuchli shamol chiqib ketdi. İnsanlar buning o'xshash shamolni ko'rib boqmagan, nihoyat qattiq shamol, qattiq bo'ron chiqdi. İnsanlar buning o'xshash shamolni ilgari anglab boqmagan. Asifa degan kuchli bo'ron degan gap. Kuchli bo'ron chiqib ketdi. Ya'ni daraxtlarni yuluvatdi bu bo'ron, uylarni urivatdi. Mallarni, ya'ni charu mallarni, qo'y, kalla degandek mallarni
ko'tirib jiroq joylarga otdi. Sahroning qumlari ushdi. Dunyo qorong'ulikqa cho'mdi. Dunyoni qorong'ulik bosdi. İnsan hech narsani ko'rolmadi. Va dakhalahumur ru'bu. Ular qo'rqinish kirdi, ya'ni ularni qo'rqinish qopladi. O'ylari kirib oldi, eshiklarni taqidi. Balalar analarni chin quchoqladi. İnsanlar tamlarni quchoqladi, tamlarga esilib oldi. Kishilar o'ylari kirib oldi. Balalar yig'laydi, ayollar tovlaydi, erlari bo'lsa tovlab yordam talab qiladi. Xuddi bir kishi mundaq deyotgandek. La asimal yawma min amrillah. Bu yerdagi asimani ma'sum ma'nosida, ya'ni ism maf'ul ma'nosida qo'llanamiz. Bugun Allohning buyrug'idan, Allohning amridan qutulg'uchi yo'qdir. Va kana zalika 7 layalin va 8 ayyam. Shu bo'ron 7 kecha 8 kunda chiqqan edi. Va matal qavmu. Qavm o'ldi. Ular xuddi yerga yiqilib tushgan xurma daraxtlardek bo'lib qoldi. Naytı g'alati bir ko'rinish shakllangan edi. Kishilar o'lik bo'lib ularni qushlar yeydi. O'ylarda bo'lsa bum degan huqush, ya'ni o'ylar xarablashgan, o'ylarda huqushlar ulab ketgan. Hud va müminlar, iman etgan müminlar iman sabablik nijotlikka erishib qutulib qoldi. At qavmi kufr qilganlik sababidan va ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qavmi hud. At qavmi haqiqatan Parvardigoriga kafir bo'ldi. At qavmi, ya'ni Hud alayhissalomning qavmi Allohning rahmatidan jiroq qilindi. Shuning bilan bugungi dars mushad oxirlashdi. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.